Agar bugun sevib qolsangiz, mabodo остановка da achigan xonim yegan bo'larmidingiz? Ajoyib savol. Endi sevib qolishim juda qiyin. Nimaga? Sevgi Ollohdan-ku. Nimaga ishonch bilan aytyapsiz? Nima uchun? Ay, yo'q, umidim yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Umid? Yo'q. Sevgisiz Sevgi borasida. Sevgisiz yashash mumkinmi baribir? Endi atrofdan kelib chiqib gapiraman. Ho'p. Shart sharoitimdan. Sevgim yuragimni Olloh band qilgan, masalan, yaratganga bo'lgan sevgi, uni rozi qilish, Ollohni sevish insonni sevishsiz sodir bo'lmaydi. Juda ko'p inson, umuman insoniyatni sevaman bir inson o'laroq, lekin bir erkakka bo'lgan sevgi masalasida man gapirishni ham xohlamayman, hatto shu darajada ko'nglim og'ringan.